ko'chamizga ikki ayol oq ro'mollar o'rab kelar. Yor uyiga sovchi bo'lib sevganimiz so'rab kelar. U ham mayli, bu ham mayli men o'zimdan so'rab kelar. Ey xovora sovchilar, bir alamim ovchilar. Sevganimni so'radingizmi? Men o'zimni ko'rmadingizmi? To'g'ri kelsiz egasiga, bir aytay yigitchasiga. Siz aytingchi toshtisini, aytarmidingiz yaxshisini. Yurmaydi deb tunda yolg'iz boshlab ketdim boshdan og'iz. Bollar bilan yurardi, qayga desak borardi. Alam qilgan joyi borda, enasi ham bilardi. Aytmaysiz deb aytib qo'ydim, men ham jichcha qo'shib qo'ydim. Sovchilar ham yaqin ushlab qolishdi, o'tinim tishlab. Gapirayotib bet tuyulib aytavordim qo'rqmay turib. Sochlari ham beldan dedim, ko'p sovchilar kelgan dedim. Sizga aytsam onajonim, yaqin keling xolajonim. Kecha kechroq kelgan edim, bola bilan ko'rgan edim. Qo'shnisi ham ko'ribdi, quchoqlashib turibdi. Unaqadan nechta yo'q, xola to'yga etta yo'q, qizlar qurib ketganmi yo o'g'lingiz jo'natganmi? Surishtirib kelmaysizlarmi, shu qizni ham so'rayapsizlarmi? Sovchilar ham sekin dedi, o'g'limiz ham sevgan edi. Aytuvdim, ha bo'lmaydi deb. Sen aytding u bor edi. Salga qo'ysa surishtirib qo'yay dedim, urishtirib. Adovatim yo'q, ammo borda yana bir muammo. Yurganini so'rab qoldi, menimcha sal sezib qoldi. Otash desam muhabbatda uvollari urmaydimi? Ko'z oldida qilich bo'lib turibman, u ko'rmaydimi? Otabeydan 3 yil bo'ldi bu qizchani olganimga. 1.30-1.10 ming derdim rozisiz deb qolganiga. Hofiz akam garov o'ynab 1.500 ming yutib olgani bor, puliga optim narxda 15 ta qiz sotib olgan. U kunlar o'tib ketdi, ancha qizlar kelib ketdi. Bugun sevgan qizimiz sovchilar so'rab ketdi. Qarang endi men sho'rlikni kim ham rahim qilardi? Bu sovchilar aynib ketsa ajoyib ish bo'lardi. Xovora sovchilar, bir alamim ovchilar. Surishtirib kelmaysizlarmi? Shuni mendan so'raysizlarmi? Xolajon, men bir gap aytsam uyataman uni aytsam. Qiz bo'lmaydi qaytinglar, yurganini aytinglar. Ko'p narsani bilib oldinglar, omma diqqat qilvor deylar. Ishonmasangiz yuringlar, o'zini ham ko'ringlar. Oq ro'mollar o'rab kelgan sovchilar ham bo'ldi dedi. Bu qizga biz ishongandik, hafsala ham o'ldi dedi. Ko'chamizga ikki ayol oq ro'mollar o'rab kelar. Ikki og'iz gapimga xafa bo'lib yig'lab ketar.